Ko'ramiz mana. Ko'rdingmi yetilgan? Hop. Manalar ham mana. Mana yetilgani. Ikkinchisi bu. Birinchisida ham uzdim. Mana shularga uzib beryapman bugun. Oqish novvot ranglari ham bor, lekin pishgan. Yaxshi anor. Ko'rinmayapti unchalik. Xullas udar. Bexiga, bexi bilan anor ko'chirib yuboramiz. Endi bexidan qolgizamiz. Bex ketmaydi, shunday qoladi. Gilos mevaga kirguncha anor olma quyib yuborgan mana. To'lib yotibdi. Men ikkinchisini uzdim. Endi bitta suv ochsam, ular hali ko'chatlar mana o'sgan. Hona ko'rinyaptimi, yo'qmi? Mana hali qurigan, puriganlar bor orada. Yaxshi sal tutib qolgan. Mana qatorlarda mana bular yaxshi suv ichgan. Mana odam bo'yiga mana shu mani men bilan teng bo'ldi bunaqa oldi. Suv zo'r ichgan joylari. Manada joyda ekkanlari ham bor. U qurib qolgani ham bor. Almashtirib yuboramiz ular. Mana uncha mo'la mana suvdan keyin ancha o'sib qoldi. Cheremuxalar. Tagi cheremuxa deb nima ekan u bilmadim. Ana ular oralarda qurigan. Bexilar, bexi zo'r ekan. Xullas. Mana ular hali uzganim yo'q, ana uzdim hozir. Mana ular qara o'sgan. Man bo'yi bo'ldi mana. Yildan keyin xudo xolasa haydaydi mana. Valavoylar qurib ketdi ama haligi boshida ekkanlarimiz hammasi. Manalarda вообще qolmagan. Qurib mana bu qara yo'q. Bitta bitta, ikkita bitta qolgan xolos. Mana ular mana qurib yotibdi. Mana qurib ketgan. Ana yerda bitta, uni ikkita, bir qatordan ikkita, bittadan chiqqan. Suvga qiyin bo'ldi bu yil. Hamma yoqqa ariq olib tashlagan mana. Mana mani qatordan bir tup ko'kargan, xuddi ikki tup. Qolgan bitta qo'ymay qurib ketdi. Murchakka endi haligi iskanalar daraxt bo'lib ketdi mana. Bu haligi gilos mana katta. Katta bo'lib ketdi. Mana Usmon akamga tayinib chiqyapti. Bahor shoptollar kesib olaman. Bag'i endi hali Xolmat akam territoriya burchak. Manalar qurib ketdi xolos. Mana bu yerda bir tup ushlab qolgan valavoy. Mana qator yo'q. Bu qator ham valavoy. Bunda ham bir ikkitami uchta qolibdi. Qurib. Nima bo'ldi bilinmaz, zang tushib turib bitta narsa bo'lib qurib ketdi bitta qo'yma giloslar. Bahorda ekib yuboramiz endi boshqa. Mana bu bexilarga suv bo'lmadi unchalik. Yana qayerlarda bex qilgan ko'rsataman desam to'kilib ketibdi-da suv uncha nima bo'lmadi, manalar zaklab yotibdi, anaqa uncha ichmadi. Ular mayda bo'lib qolgan mana bexi bor-u, mayda bir yildan keyin qarovni kuchaytiramiz endi mana. 5 ta, 8 ta, 15 tadan qilyapti. Qatta bor yana bex.